بسم الله الرحمن الرحيم. رب يسر ولا تعسر وتمم بالخير. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. خب الدرس السادس altıncı درس kelimiz mana alhamdulillah robbil alamin درسimiz davomli bo'lyapti. Alloh taolo keyingi darslarni ham shunday davomli qilishimizni muyassar aylasin, tanamizni sog' qilsin. Xo'p, fe'l binolari. Ha, fe'llar asli harflarining soni va zoida harflar qo'shilgan yoki qo'shilmaganligi e'tibori bilan to'rt bosqichga ajratiladi. Ya'ni fe'llarning asli harflari bor va chetdan qo'shilgan harflari bor va qo'shilmaganlari bor. Mana shu hammasi bo'lib to'rt bosqichga ajratiladi deyaptilar. Birinchisi sulosiy mujarrad. Sulosiy mujarrad sulosiy nima edi? Kalimaning asli harfi 3 ta degani. Mujarradchi ana shu kalimaning asli harfiga chetdan qo'shilmasa sulosiy mujarrad deb aytiladi. Mana qo'shni ichida Alloh rozi bo'lsin muallif qo'shimchasiz uchlik deb berib qo'yibdilar. Rokiba mindi, sarofa ketdi, sarf qildi degani mana. Sarofa sarf qildi degani. Xo'p. Kengisi sulosiy mazid, sulosiy nima edi? Kalimaning asli harfi 3 ta degani. Mazidchi ana shu kalimaning asli harfiga chetdan harf qo'shilgan degani. Qo'shimchali uchlik deb berib qo'yibdilar. Mana irtakaba insorafa. Demak, rakiba kalimaning asli harfi r k b edi, to'g'rimi? Ana endi chetdan qo'shilgan ham harf bu yerda hamza bo'ldi. Hamza vasliya, t esa bu ham chetdan qo'shilgan harf bo'ldi. Insorafada hamza vasliya qo'shildi va nun qo'shildi. Ana bizga vazn mana shu yerda yordam beradi. If ta'ala qilib kalimaning asli harfini fi ayn lom bilan o'lchaymizda chetdan kelgan harfni vaznga ham shunda qo'shib qo'yamiz. Shunda o'zi chetdan qo'shilgan harf o'zi oydinlashib turadi. Birinchidan, ikkinchidan kalimaning asli harfiga qo'shiladigan harf 4 edi. Sa'altumuniha yoki al-yawma tansahu deb berib qo'ygan edilar. Xo'p, uchinchisi ruboiy mujarrad, qo'shimchasiz to'rtlik. Ruboiy nima edi? Kalimaning asli harfi 4 ta edi. Mana 1, 2, 3, 4. Mujarradchi kalimaning asli harfiga chetdan harf qo'shilmasa mujarrad deyiladi. Mana qo'shimchasiz to'rtlik. Tom ana kabi 1, 2, 3, 4. Ruboiy mazid, ruboiy kalimaning asli harfi 4 ta, mazid esa ana shu kalimaning asli harfiga chetdan harfni qo'shdik degani. Demak, qo'shimchali to'rtlik. Etama anna tadahharaja 1 2 3 4 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 ta bo'ladi. 1 2 3 4 5. Hop. Hop. Bu yerda t qo'shildi, bu yerda hamza vasliya qo'shildi va nun ikkilandi. Xo'p, demak 1 2 3 4 1 2 3 4 5 ta bo'libdi. Xo'p, demak bu yerda sal ikkilandim. Dahrojada bu yerda t qo'shilgan, shuning uchun ruboiy mazid bo'ldi. Bu yerda esa tam anada hamza bilan hamza vasiy bilan nun qo'shilgan. Baribir ruboiy mazid bo'ladi ikkita harf qo'shilgani bilan birga. Demak shunda 6 ta harf bo'ladi. Bo'ldi. Bu tushunarli bo'ldi. Sulosiy mujarrad. Sulosiy mujarrad moziy va muzoriyda aynlarning harakatlari turli bo'lishiga ko'ra 6 bob bo'ladi debdilar. Mana sulosiy mujarradni bizga aytyaptilar. Sulosiy mujarrad nechta bob ekan? Aynlarining harakatlari turli bo'lishiga ko'ra 6 bob bo'ladi. Demak, sulosiy mujarrad 6 bob, sulosiy mazid 12 bob, ruboiy mujarrad 1 bob, ruboiy mazid 3 bob. Hammasi 22 bob deyiladi. Sarf ilmida 22 ta bob degan gap quloqlaringizga eshitilgan bo'lsa kerak. Xo'p. Sulosiy mujarrad moziy va muzoriyda aynlarning harakatlari turli bo'lishiga ko'ra 6 bob bo'ladi. Masalan, mana daraba yadribu idrib, daraba bu yerga tepasiga yozib qo'yamiz. Moziy, yadribu muzoriy, idrib amr qilib qo'yamiz. Tushunali? Fa'ala yaf'alu if'il mana. Moziysining ayni fatha bo'lsa, lekin muzoriysining ayni kasra bo'ladi. Bularni yodlab olamiz. Masalan, daraba yadribu idri fa'ala yaf'alu if'il. Yo'masan bu yerdan boshlaymiz. Fa'ala yaf'alu uf'il, nasara yansuru unsur. Fa'ala yaf'alu if'il, man'a yamana imna. Fa'ala yaf'alu if'il, sami'a yasma isma'. Fa'ala yaf'alu if'il, na'ima yan'imu ay'im. Fa'ala yaf'alu uf'il, sharufa yashrufu ushruf deb. Mana shuni yodlab olamiz, chunki qaysi bir fe'l kerak kelib qolsa
Mana bu bobdan, sulosning mujarratning bu bobidan deymizda aytaveramiz. Demak, urmoq buning masalining ma'nosini yoniga berib qo'yibdilar. Endi savol bo'lishi mumkin. Nega? Birinchi bo'lib fa'ala yaf'ilu, ya'ni ayni fathali mozida muzoriyada ayni kasralini beryaptilar. Birinchi bobni bu yerga, 6-bobni bu yerga o'tkazsalar bo'ladi-ku degan savol bo'lishi mumkin. Buni nega bunday qilishganligi? Birinchi bobdan arablar ishlatadigan fe'llar birinchi bobdan ko'p. Keyin 2-bob gali keladi, 3-4-5, keyin 6-bob. Mana bu 6-bobdan keladigan fe'llar kam bo'lgani uchun oxiriga olib kelib qo'yishgan. Ha, buni yodlab olamiz. Sulosi mujarrad bobini mana bizga aytayaptilar. Avvalgi 3-bobning mozisining ayni fathali. Mana avvalgi 3-bobning mozisining ayni fathali mana. Fa'ala fa'ala fa'ala. Muzorining ayni kasra. Mana yef'alu 1-bobniki kasra, 2-bobniki zamma yef'alu va 3-bobniki yef'alu fatha bilan farqlanadi. 4-chi va 5-chi boblarda mozisining ayni kasra mana. Fa'ila yef'ala fa'ila. Fa'ila fa'ila ayni kasrali. Muzorilarda fatha. Yef'alu. Hop, muzorida fatha ekan 4-bob va kasra bilan ajraladi. 5-bobda kasra. 6-bob esa mozida ham, muzorida ham fe'lning ayni zammali bo'lish bilan ajralib turadi. Mozisi bilan muzorisi ayni fathali mana. Fa'ula yaf'ulu. Bu 6-bob tartibi quyidagi baytda yodda saqlashni osonlashtirish uchun jamlangan. Fatha kasra fatha zamma fathatan, kasra fatha kasra kasra zammatan deb qo'yamiz. Zammatoni qilsak ham bo'ladi, zammatan. Ya'ni mana fatha kasra fatha zamma fathatan, fathatan degan ikkita fatha mana. Ikkita mozi muzori fatha. Kasra fatha kasra kasra zammatan. Ya'ni mozisi ham muzorisi ham kasra demoqchilar. Xo'p, buni yodlab olamiz. Ya'ni sulosiy mujarratning 6 bobini yodlaymiz. 12 bobini bersalar, uni ham yodlab olamiz. Lug'at kitoblarida har bir fe'lning qaysi bobdanligi, ayni qanday harakat bilan aytilishi ko'rsatib o'tiladi debdilar. Masalan, uzr, shuni qaramanman. Mana lug'at kitobini hozir ochaman. Ayni qanaqaligini bizga o'rgatsalar kerak. Sal vaqtingizni olaman, rozi bo'lasizlar. Hop, masalan, mana B baromani ochdim. Masalan, mozisini beradi ko'p holatlarda. Mozisi beriladi. Mana ba baroma menik pastga tushib ketib qoldi, rahmat. Rahmat. Mana nima yozdik? Baro. Mana menda Al-Qomus lug'at kitobini birinchisini ochdim. Mana baroma berilgan qovusni ichida mana bunday berib qo'yganlar. Qovus ochganlarda uni berib qo'yganlar mana. Demak, baroma mozisida ayni fathali, to'g'rimi? Ya'ni endi muzorisini aynisini zammali o'qiysiz deyiladi. Yabi rumu bo'ladi deyiladi. Mana. Rahmat. Yabi rumu bo'ladi deyiladi. Tushunarli mana. Lug'at kitobini ochsangiz, masalan, qomusni ochdim men, baromani ochdim va yoniga qovusni ichida mana bunday u berib qo'yganlar. Bu degani aynini zammali o'qiysiz. Demak, baroma yabrumu ayni fathali muzorisini ayni zammali. Demak, qaysi bob ekan qaraymiz. Nasoro yansuru mana. Mozisida ayni fathali, muzorisida ayni zammali, to'g'rimi? Yana bittani ochay. Hop, lug'atni ishlatishni ayrimlarimiz bilmasak oydinlash bo'ladi. Hop, mana jalabani ochdim. Mana jalaba. Masalan, mana jalaba. Bu yerda mozisida ayni fathali ekan, qovusni ichida esa mana bunday berib qo'yganlar. Nima o'qiganlar? Qovus ichida, masalan, nima o'qiganlar deydi. Keyin nima o'qiganlar? Ya'ni
yajlibu qilib o'qisangiz ham bo'ladi, yajlubu qilib o'qisangiz ham bo'ladi. Buni inshaalloh beradilar janohat tolibda. Yajlibu qilib o'qisak ham bo'ladi, yajlubu qilib o'qisak ham bo'ladi. Demak, bu yerda yajlibu qilib o'qisak, mozisi ayni jalabada fa'lada fathali, yajlibuda ayni kasrali. Demak, jalaba yajlibu bo'ldi. Sulosi mujarratning qaysi bobi ekan? Daraba yadribu fa'ala yaf'ilu, bu sulosi mujarratning birinchi bobi ekan. Bu yerda ham eslab qolamiz, mozi muzorisini bilganimizdan keyin, masalan, daraba yadribu, jalaba yajlibu ekan, mozisi amri esa if'il. Buyruq shakli shunday ekan. Lekin lug'at kitoblarida buyruq shaklini bermaydi. Siz bobga qaraysiz, buyruq shakli qanday bo'lsa, shunda qilib qo'yib qo'yaverasiz. Oson bo'ladi. Masalan, jalaba yajlibu ijlib bo'ladi. Yana bitta lug'atni oching. Masalan, haqaro. Mana haqaro. Haqaro. Ma'nosi nima ekan? Xor bo'ldi, oyoq osti bo'ldi degan ekan. Mana qovusning ichida mana bunda berib qo'yibdilar. Mana bunda berib qo'ydilar. Demak, mozisi fa'lida ayni fathali. Ana endi siz muzorisini ayni kasrali qilib o'qiysiz deyotilar. Yahqiru bo'ladi. Haqaro yahqiru, fa'ala yaf'ilu. Qaysi bob ekan? Sulosi mujarratning birinchi bobi ekan. Demak, qanday bo'ladi? Buyruq shakl ihqir bo'ladi. Mana lug'at kitoblarida har bir fe'lning qaysi bobdanligi, ayni qanday harakat bilan, ayni qanday harakat bilan aytilishi ko'rsatib o'tiladi. Ayni qanday. Buni o'tdik. Xo'p, 13-chi mashq. Quyidagi fe'llarning qaysi bobdan kelishini lug'at kitoblaridan topib, mozi, muzori va amrlarda tuslab bering debdilar. Ana tushmoq, suqultun o'zi tushmoq. Bu yerda maslarning ma'nosini berganlar. Saqato mana. Saqato. Saqata yiqilib tushdi degani. Nima deyaptilar? Quyidagi fe'llarning qaysi bobdan kelishini lug'at kitoblaridan topib, mozi, muzori va amrlarida tuslab bering debdilar. Quyidagi fe'llarning mana masalan saqatoni topamiz. Siqtni qidiramiz. Men hozir kitobni ochmaydi. Al-Javohirni o'zidan mana qaraymiz. Lekin bu kitobga qaraymiz. Saqatoni mana ochdim. Yiqildi, tushdi degani. Mozi fe'li. Ana endi bu yerda u qilib qo'yibdilar. Lug'atda u qilib qo'yibdilar, yasqutu bo'ladi. Saqata yasqutu bo'ladi. Demak, qaraymiz. Mozida ayn fathali, mana mozida ayn fathali, muzorida yasqutu ayni zammali. Endi amrini qanday qilamiz? Uf'ul usqut bo'ladi. Uni qo'shamiz chetdan. Usqut bo'ladi mana amriq amri. Mana shunday qaraymiz. Bularni hammasini lug'at kitoblaridan qaraymiz, qaysi bobdanligini yozamiz daftarimizga, ma'nolarini yozamiz, mozi, muzori, amrlarini ham yozib, iloji bo'lsa tuslaymiz. Bugungi darsim shundan iborat ekan. Vallohu a'lamu bis-savob.